Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Hoş geldin. Rahmet. Bemar kayırdı. Bu tamam ya, merhamet. Kanı yiğitler kreveriyle. Bu meni tahminim. Tahmin? Yaxşılab tekşiriş gerek. Hazır. Eriza olib ketamiz. U klinika sharoitida doktorlar nazoratida bo'lish kerak. Tushunarli. Qani, yigitlar. Ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'linglar, yigitlar. Kelinoy, men orqangizdan yetib boraman. Xo'p, mayli. Qani yana chiqing. Va alaykum assalom, o'zimman. Yaxshimisiz? Endi qishloq uzoq, ortimdan hech kim kelmadi deb o'ksinma dedim. Keyin vaqtim ham bor edi. Imtihonni yaxshi topshirdingmi? Bilgan savollarim tushdi. Lekin to'g'risi, sizni kutmagandim. Umuman kutmagandim. Kelganingiz uchun, kutganingiz uchun katta rahmat sizga. Endi vaqtim bor edi. Shunga tushlik vaqti bo'lib qopti. Men sizni mehmon qilaman. Nima? Yuring birga tushlik qilamiz. Qo'ysang-chi, men imtihon topshirib bo'ldim. Yo'q, yuring, xafa bo'laman bo'lmasa. Yura qoling. Yo'q, demang, xafa bo'laman bo'lmasa. Qo'ymading, qo'ymading. Nima yeymiz? Bugun men sizni mehmon qilaman. Mehmon qilasan? Bugun men seni mehmon qilaman. Nima yeymiz? Anisaku. Aka? Nima bo'pti? Endi katta bo'lib qoldik-ku. Yangilik-ku bu, akamish. Mendan katta bo'lsangiz, qolaversa, endi mendan 2 kurs baland o'qiysiz. Bir oliygohda. Mayli. Roziman. Senga qaysi biri qulay bo'lsa, aytaver. Unda kelishdik, Anisa aka.
Ha, ishchi g'alati yumaylik o'nikaman. Xullas nima yeymiz? Unda? Gamburger yeylik. Juda ham mashhurmanda. Gamburger? Gamburger yaxshi ko'rishingizni bilmasdim. Men ham gamburger yaxshi ko'raman. Qarang, o'xshash tomonlarimiz bor ekan. Ha, juda ham. Qarab o'rasizmi? Ado bo'ldi. Men bilan akasini ko'rib, u ado bo'ldi. Men kishuncha ezilyapman. Uchi. U bu qadar g'amgin emas edi. Maktabda ham doim birga yurardik. Salom Sarvar. Salom. Salom. Qalaysan? Yaxshimisan? O'zingchi? Yaxshi. Haligi Malakni ko'rmadingmi? Yo'q. Ha, aytgancha, adabiyotdan she'rni yodladingmi? Ha, men chala yodlagandim. Shunga pichirlab aytib tursang. Ha, Sarvara? Xo'p, xo'p. Ye? Kuying bitta partada o'tirasan. Ha, yo'q. Sarvara bilan anima Malak orqa partada o'tirishadi. Shunga pishirasa eshitiladi-da. Ha, o'zi oldindan akasi oramizga suqilib yurgan ekan. Endi u menga begona. Har bir qarashim gunoh. Endi uni unutishim kerak. Yaşınmaz kelin bola. Yaşırınca sınıfda aşı getti geliş. Yaşınmaz. Şimdi ne geldi? Şu karagen kuzları yine uyup olayım mı? Yok ki. Uzunu bir çoğra kursatıp seni karışkın mecbur kılıyorken anı onu öldüreyim mi? Ha? Ana, yetib ham kelib qoldik. Bo'pti bo'lmasa. Sen kiraxon. Vaqt ham alma xal bo'lib qoldi. Yana biroz aylanaylik, ani sekyo. Vaqtim yo'q, hali. Ssenariy ham yozishim kerak-da. Ha, ya, menga ssenariy namunasini beraman degandingiz, olib keldingizmi? Keyingi safar, yodimdan ko'tarildi-da. Bo'pti. Kirmaysanmi? Menda biror gaping bormi? Bir narsa so'ramoqchi edim. Faqat to'g'risini ayting. Xo'p. Nima ekan? Xotira daftarimdagi raqamlangan ism kim edi?
O'zing bilib olmadingmi? Bildim deb o'ylagandim, lekin adashganga o'xshayman. Faqat rostini ayting. Bu men uchun juda muhim. Xo'p. Agar shunchalik bilging kelayotgan bo'lsa, aytaman. Bu yerda Malakning ismi yozilgan. Seni qanchalar yaxshi ko'rishimni bilsang edi. Nega mendan o'zingni olib qochyapsan? Nega? Qani, ovqatdan olaylik, qolmasin. Olaylik. Barchin ona, qanday onasiz? Ko'rmaysiz, payqamaysiz. Ko'radigan, payqaydigan sen bor deyman-da, bola. Nimani ko'rmay, nimani bilmay qolibman, ha? Ha, bu o'lmasin, ahvoli og'ir. Kundan-kunga kam gap, odamovi bo'lib boryapti. Yo'q. Buni uylantirib qo'yishimiz kerak. Ha. O'zi bizni kelamiz, bir kunda uylanishimiz kerak edi. Hamma og'aylarim sizlar egizaklardek bir kunda uylansanglar kerak deb so'rashardi. Chunki doim hamma ishlarni birga qilganmiz. Bir xonada uxlaganmiz. Ukam mezizlikdan qiynalyapti-da. O'shaning uchun bir yaxshi qiz topib uylantirib qo'ysak, a? Barchin ona? Ha. Yaxshi gap. Ha, o'g'lim. Nega turding? Ovqatingni yemaysan? Gaping unga yoqmadi shekilli-a? Maslahat mensiz yaxshi pishsin deb uzoqroq o'tirdi bu. Yo'q. Ha. Men bugun kechasi Sarvar bilan unga yaxshi variantlarni izlaymiz. Siz ertaga yoq sovchilikka boring, xo'pmi, Barchin ona? Xo'p, bolajonim. Ha, ukasini g'amini yeydigan o'zimni mehribon bolamdan o'rgilay. Hali ko'rasiz. Unga yaxshiroqdagi manaman degan qizlarni ko'ndiramiz. Xudo xolasa. Qolaversa, o'lmasni ham ko'z ostiga olib qo'ygan qizi bordir. Ota. A qiz topilsa, shu oydayoq uylantirib qo'ying shuni. A puliz bo'lsa bor. Uni uylantirmaguncha tinchimaydi bu battol. Qanday chidayman? U uylansa qanday yashayman bu yerda? Yuragim hozirdan kuyib ketyapti. Yo'q, yo'q. Men erli ayolman. Uni o'ylashga haqqim yo'q. Haqqim yo'q. Ota, lekin o'lmasni uylantirsak, keyin bu hovlida kim qoladi? Qay ikkovimizdan birimiz chiqib ketishimiz kerak-ku. Ungacha xudo poshsho o'g'lim. Hali o'lmasga qiz topinglar. Barchin onang borib ularni ko'ndirsin. O'lmas uylanadigan bo'lsa, ana undan keyin bobongdan qolgan hujrani kengaytirib, imorat qurib beramiz. Xo'pmi, o'g'lim? Ha, yaxshi. Aytgancha, sen borib, do'konni kaltini olib kelib qo'y qorovuldan. Xo'pmi? Uni ertalab bozorda ishi bor ekan. Sen ochasan do'kon. Xo'p. O'lmas. Tur, sen bor kela qo. Voy. O'zing tur. Bu kalit palti yo'qotib qo'ymasin tan. Xayol joyida emas, bilasan. Shunaqa deng. Xo'p, unda o'zim boraman. Mayli. Qani dada? Ilohim, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Esonaman borib kel. Alloh akbar. Alloh akbar. Yaxshi bor. Mayli. Yaxshi o'tiringlar.
Barcha. Labbay. Absalimni gapida jon bor. Har qanday bizga qaraganda o'lmasi u ko'proq tushunadi. Ertadan boshlab kelin bilan o'lmasga qiz qidiringlar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Rostdan ham keyingi paytlarda tushkunlikka tushib, juda odamovi bo'lib qoldi. Negaligini endi tushungandek bo'lyapman. Absalimga juda ham bog'lanib qolgan ekanda. O'zini o'zi osgandan buyon juda qo'rqib qoldim. Ha, uylantirsak uylantiribsizda onasi. Shunaqa qilaylik dadasi. To'y bo'lsinmi? Bo'lsin. Bo'ladi. Choyingiz iching. Bugun rosa charchadim. Kirib vaqtliroq yotay onasi. Ha, mayli dadasi, yota qoling. Ha, aytgancha. Bor, kelininga ayt. O'lmasni ovqatini xonasiga olib kirib bera qolsin. Xo'p. U hech nima yemadi. Ertaga dalada ish ko'r, yana toliqib qolmasin. Xo'p bo'ladi. Keyin, meni joyim sobir. Xo'p, kira qoling. O'ylaganim to'g'ri chiqdi. Anis Malakni yaxshi ko'rarkan. Meni daftarimda Malakni ismi bo'lgan. Men bo'lsam... Meni yozgan deb ishonib yuribman. O'zim ham sezardim. Toba, dadam Malakni onasini yaxshi ko'rgan. Hozirgacha unuta olmaydi. Anis esa Malakni. Ey Xudo, meni undan nimam kam? Malak, seni shunday yomon ko'rib ketyapmanki. Qilyapsan bu yerda? Chiqaman. Xavotir olma. Xonangda qolmayman-ku. Senga bir gapni aytgani kirgandim. Xo'sh. Gapir. Bu uyda yoki sen yasha, yoki men yashayman. Men ketaman. Sen yasha. Hech bo'lmasa, sen xotirjam yasha. Qanchalar yaxshi ko'rishimni bilsang edi. Seni qanchalar sog'inganimni, seni ko'rgan, sen bilan suhbatlashgim kelayotganini bilmaysan-da. Nima bo'ldi? Nega sen birdan men bilan gaplashmay qo'yding? Mendan yuz o'girding. Balki ana u yigitni ko'ngling bordir. Unda nega menga shuni ro'y-rost aytib qo'ya qolmaysan? Menga azob berasan. Agar sening tanloving bo'lsa, men qanday qilib yo'lingni to'saman? Men faqat bor haqiqatni o'zingdan eshitgim keladi.
Tuzi misin bolam? Ha, yaxshiman. Voy, nima yo'qating yemading? İştaham yo'qroq. Nima yana boshing og'riyaptimi? Salpar. Shu doktorga ko'rsatsang bo'lardi boshingni, bolam. O'tib ketadi, oyi. Xavotir olmang. Sen bunaqa qilma, bolam. Kelin necha marta ovqat olib kirgan bo'lsa, qayrilib ham qaramabsan. Keyin bir-ikki marta sezib qoldim. Uni ko'rganingda tumshayib, yoqtirmagandek o'tib ketyapsan. Endi maktabda urushgan bo'lsang, urushgandirsan. Bu yog'iga u seni yangang. Bunday qilsang, akang ham xafa bo'ladi. Ginalarni unutib, salom aligingni kanda qilma, bolam. Seni ko'rganda bechora shoshib qoladi-ya. Uyat bo'ladi, bolam, unday qilmagin. Majnun sifat suygan uzun Umrim utar nadamatta Yaratgandan tilab tuzum Naming takrar har nafasta Armonim san dilim hasta Taqdir ikki qutda yoqdi qulim kishan dil qafasda Taqdir ikki qutda yoqdi qulim kishan dil qafasda Qalbi go'zaldir ekansan Sensiz kunim qara bo'ldi Yuragimga nur ekansan Ketding yiroq kuydi jonim Arasatda xonimonim Sen menga zor Men senga zor, yolg'izlama Baxtim kuşi yanımda kal Ey cefakaş karli gayal Baxş eteyin varlığını Nasibemiz bulsun vısal Baxş eteyin varlığını Nasibemiz bulsun vısal Nasibemiz bulsun vısal